Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Rio 2016 Olimpiadasi chempioni Hasanboy Do'smatov o'g'il farzandli bo'ldi. Bu haqda sportchi Instagramdagi sahifasida ma'lum qilgan. Chaqaloqqa Muhammad Ali deb ism qo'yilgan. Ma'lumot uchun Hasanboy Do'smatov 2018-yilning 29-mart sanasida bo'ydoqlar safini tark etgan. Kanalimiz nomidan Hasanboy Do'smatovni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilaviy baxt doimo hamrohi bo'lsin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.